Assalomu alaykum, gidrosuv obunachilarimiz, sizlar uchun, ya'ni fermer aka ukalarimiz uchun mana shunday 11 nomer motorlarimiz hamda 150 talik kunlarimiz har xil turlarda olib kelib qo'yganmiz. Kattaroq variantlarimizdan ham bor akalar. Xo'p, akalarim, buni birma-bir tushuntirib, narxlar bo'yicha aytib o'tib ketaman. 11 dollar motorimiz hamda 150 talik kunda rama hamma komplekt atiga 590 dollar qilib beryapmiz. Hamkadagi bor sizlar uchun. Bizga obuna qo'yish esdan chiqmasin. Va 11-15 motorimiz hamda 200 talik kundamiz bugun kunda bo'ladi 400 kuba suv tashlab beradi, ya'ni 400 tonna suv tashlab beradi akalar. Statorli varianti, garantiyalari bor, 6 oy olib beryapmiz. Полный komplekt mana shu motorimiz 690 dollar qilib beryapmiz akalar. Va eng katta modelimiz bo'lgan 250 talik kundamiz hamda 11-30 motorimiz, bular hamma komplekt qilib beryapmiz. Bunimiz esa 1200 dollar chiqyapti akalar. Hamda akalar, tomchilatib sug'orishga ham kundalarimiz mavjud. Bemalol telefon qilib, narxlari hamda o'zini haqida qisqacha ma'lumot so'rasalar ham bo'ladi akalar. Bizimiz Qo'qon bozor, Gidroset 6-do'kon. Bemalol murojaat qilaverasizlar, pastda nomer qoldiraman, telefon qilib bilishlar ham mumkin akalar.